Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlar uchun kattakon rahmat. Do'stlar, mana bugun xudo xolasi bizlar Jizzax viloyatini qaysi rayon bu? Ravot. Sharob Rashidov rayonini Ravot qishlog'iga biz keldik, mana hozir ichkariga kirib keldik. Xudo xolasi qaysi ko'rsatamiz. Xaruzni poliyasiga primor kelganmiz. Xudo xolasi sizlarga mana buni pishgan pishmaganligi va yengil pishoqcha bilan tashab turib ko'rsatib beramiz do'stlar. Agar pishgan bo'lsa mana shunda tarvuzni olib ketamiz, pishmagan bo'lsa qolib ketamiz o'zimiz. Garochi taylab ko'ramiz mana odam bo'yi baland bo'yicha. Agar shamol o'tib ketmasa. Voy, opki ko'rsatdi. Mana do'stlar, oddiygina kichkinagina pishoqchani tashadik. Mana tarvuzga javob 15 ravotni mana pishoqchamiz maydagina bir qarich ham chiqmaydi mana pishoqcha. Do'stlar, mana bu mana bu ravotli tarvuzi mana shu Jizzax viloyatiga eng shirin tarvuzlar mana shu ravotli tarvuz deb aytiladi. Mana akalarimiz mana ravotlik bolalar mana akalarimiz dehqon kim mana shu yerga dehqon qani dehqon mana aka mana aka ismingiz nima? Jahongir aka. Salom deb qo'y. Mana shu sizni ko'rib turadigan O'zbekiston ahliga va ravotliklarga va mana shu Sharob Rashidov tumanidagi sizni ko'rib turgan aka-ukalarga, yaqinlarga nima degan tilaklaringiz bor? Hammaga omad bo'lsin, yil yaxshi bo'ldi tarvuz. Tarvuzda qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi, xudoga shukr, hamma yaxshi sotdi. Juda aloqa darajaga. Tarvuzda lekin haqiqatan ham tarvuzni kelishamiz deyapti. Kelishamiz deyaptimi? Ha, men oluvchi mana tarvuzni ko'rdim hozir. Lekin mana bu tarvuzlarni mana pichoqcha bilan tashab ko'rdim. Bo'lsa mana tarvuz titilib ketdi borku. Mana uni ushlasa ham. Ha, mayli, qo'lim bilan olib tasha, qo'lim bilan olib tasha. Rossiyadagilar bitta mazza qorsin. Ochib tasha mana. Mana do'stlar. Svijni shunday hozir poliyadan uzdik. Mana ko'rinishlar qip qizil. Suvini mana ko'rsatib yurtdoshlar. Do'stlar, videolarimizni kuzatishga davom etingizlar. Xudo xolasa sizlarga eng qiziq videolarni yana ko'rsatib borishga taklif ko'rsatamiz. Poliya bo'la mana. Ana shu poliyaga kirib turib, tarvuzlarning eng udarlarini ko'rsatamiz do'stlar.